Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Ana Kamaz qo'shib ko'rsatamiz. Katta qo'rg'onga ortilyapti. Kecha 900 ta ketgan edi, bugun 900 ta. Mana bunaqa teshikli bloklarimiz ham bor. Bir chakka kolonnalar uchun. Abishni bloklarimiz 23 mingdan 25 minggacha, bu 27 ming so'm. Chunki buni quyilishi ham qimmat, ishi ham ko'pligi uchun, shuning uchun bu qimmatroq. O'zi bundan kamroq ketadi-yu burchaklarga. Mana bloklarimiz. Endi bu yerda aralash, mana bu yerda teshikli ham bor. Qolgani mana butunlari, mana bu ichida teshik yo'qlari abishni yo'rgatillar, faqat bu burchaklarga. Kolonnani o'rniga tayyor apalavka ham burchakdagi kolonnalar utuplyonda bo'ladi o'zida. 159 diametrdagi turbada qilingan, pasti 160, ya'ni bu 16 sm degani. Albatta burchakka bundan 3 tadan tushgandan keyin shunda 30 ga 30 devorda rastvorni oladi kolonnani. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiring. Video yoqmasa like, yoqmasa dislike. Bizda bundan tashqari ham yana uslugalarimiz bor. Xohlasangiz mana polistiroblok chiqarishga qiziqqanlar bo'lsa, polistiroblok apparatlar, qoliplar, mishalka, trabilka, qum elaklar yasab beramiz. Qoliplarimiz 3 million 300 ming so'mdan, mishalkamiz 25 ming so'm. Hozir bir marta aka videoni bo'lmang. Mishalkamiz 25 milliondan 35 milliongacha. Qum elagimiz 3,5 million, drabellogamiz 6 milliondan 12 million so'mgacha katta kichikligiga qarab.